Ideal avto Nexia sizlar uchun yili yangisidan so'ragandinglar. 2015, konditsioneri bor, Sonus motorda, metani bor, balon holatlari yaxshi, yaxshi turibdi. Sumkasi yo'q ekan, salonni bitta ko'rsataman. Чехол i zo'rdan taqqan ekanlar. Magnitofonlar ishlab turibdi. Пробег i qanchadi? 192 000 halol пробег da ekan. Salon holatlari, чехол poligi bor, metani bor, orqadan holatlari juda ideal turibdi mashina. Mashinaga lekin umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. 2015, краска narigi ikkita eshigida pastida ozginagina qirilgan uchun septirganman deb aytyapti. Qolgan joyi абсолютно top toza. Longeronlari zo'r turibdi. 2015, narxi bo'lsa 58 ga berib shu yerda. Bunaqa mashina o'tkazib yubormaslik uchun kanalga bitta подписка tashlab qo'ying, jigarim.